Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ket tualetdan bor ekan. Ey, otangni og'ziga. Nima qilyapti bu o'g'ling tualetda? Ko'ziga gummacha chiquvdi, shuga tualetga salom ber degandim. Siz ham shu paytda kirasizmi? Boshqa joy yo'qmi salom berishga? O'tirganda ham qilmadi. Ha? Yomon tush ko'rdim. Tezda borib tushingni suvga ayt, bolam. Jamollar olib ketadi. Ko'rpachangga nima qilib qo'ydi? Voy, sharmada, o'l sen, o'l kap katta bola. Ey. Az bolam, mana aroqdan 100 gramm ichib yur, tomog'ing shunday yaxshi bo'ladi. Mana ichib. Qanday? Soyoqsa. Dada, bu hayotda hammasi bekor. Onamni urishma. O'chir ovozingni. Kim ichirdi bunga? Yashaylik! Yashaylik onasi! Ber, ber, ber. Eshakka yaxshilab jem bersang, orqangdan jaralanib ketadi. To'nqay, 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 to'nqay. Ay! Ay, tishladi! Egiz tuqqansiz a? Mening o'g'limga tepki chiqdi. Shuni bir tepib bering. Bo'ldi, gap yo'q. Yo, pirim. Vandamisiz, xola, nima qilyapsiz?